Davom etadi. Andijon tumanida haydovchilik guvohnomasini olish uchun nazariy va amaliy imtihonlar o'tkaziladigan va butun jarayon to'liq avtomatlashtirilgan innovatsion imtihon markazi ishga tushdi. İmtihon jarayonini nazorat qilish inson omilisiz boshqariladigan markaz har kuni nazariy imtihondan o'tishni istagan 450 dan ortiq amaliy imtihonlar bo'yicha esa 300 nafar nomzodlarni qabul qilishi mumkin. Tafsilotlar muxbirimiz Gulzira Rustamova lavhasida. Sodir bo'lgan avtohalokatlar bo'yicha raqamlarga qararkanmiz, o'lim bilan bog'liq holatlar soni ortib borayotganini ko'ramiz. Barchasi qoidalarni bilmaslik yoki e'tiborsizlik oqibati. Shu sababli avtomashina boshqaraman degan shaxs yo'l qoidalarini puxta o'zlashtirishi lozim. Andijon viloyatida imtihon markazi ochildi va faoliyatini boshlamoqda. Endilikda to'liq avtomatlashtirilgan jarayon orqali talabgorlar yaxshigina sinovdan o'tkaziladi. Markazda imtihonlar ikki bosqichda o'tkaziladi. Nazariy va amaliy jarayon faqatgina texnikalar yordamida nazorat qilinadi. Bu holatda hech kim uning natijasini o'zgartira olmaydi. Ijobiy baho va haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lish talabgorning o'ziga bog'liq. Kompyuter qarshisida 20 ta savolga javob berish bu nazariy imtihon sharti. Buning uchun 25 daqiqa vaqt ajratilgan. 20tadan kamida 18 ta savolga javob berilsa, nomzod amaliy imtihonni topshirish huquqiga ega bo'ladi. Markazda amaliy imtihon topshirish uchun 3ta uchastkaga bo'lingan avtomatlashtirilgan avtodrom mavjud. Innovatsion usulda jihozlangan maydonda nomzod amaliy imtihonga kirishishdan boshlab yakunlangunicha bo'lgan vaqtda natijasi haqida xabardor bo'lib turadi. Ikki bosqichdan muvaffaqiyatli o'tgandagina haydovchilik guvohnomasini olish mumkin. Ushbu zamonaviy imtihon olish markazlarini oldingi imtihon olish markazlaridan farqi shundaki, ushbu joyda yo'l harakati qoidalarini o'rgatuvchi maydonchalarni eng oxirgi zamonaviy yo'l belgilari hamda psixologik xonalar ham yaratilgan. Bu yerlarda mana o'zi transport vositasini boshqarish imtihon topshirishdan avval videoroliklar tayyorlangan, qisqacha videoroliklar tayyorlanib, avval ko'zi bilan ko'rib bu narsani sal o'rganib, undan keyin mana amaliy imtihonni topshiradi. Bu maydon mana siz aytgandek 4 oymi, 4 yarim oymi o'qib, yo'l harakati qoidalarini o'qib, o'zini bilimini olib, bu joyda shu o'qigan fuqaroimiz ham nazariy, ham amaliy imtihon topshiradi. Demak, yo'l harakati qoidalarini bilgan va ularni amalda qo'llay oladiganlargina guvohnomani qo'lga kiritadi. Gulzira Rustamova va Nasibilla Turjonov, Zamon informatsion dasturi uchun.